Assalomu alaykum. Ushbu videoda siz yozgi maktabga qanday ro'yxatdan o'tishni bilib olasiz. Ro'yxatdan o'tish uchun tavsifda keltirilgan havola orqali o'ting yoki ekrandagi QR kodni skaner qiling. Havola orqali o'tgach, ro'yxatdan o'tish formasi ochiladi. O'zingizga qulay tilni tanlang, o'zbek yoki rus tili. Shaxsiy ma'lumotlarni kiriting. Familiya, ism, tug'ilgan sana, pasportdagidek. Yashash hududini tanlang va ta'lim muassasasini ko'rsating. Tasdiqlovchi hujjatlarni yuklang. Sertifikatlar, diplomlar, tanlovdagi yutuqlar, baholar to'g'risidagi ma'lumotnoma va tavsiyanoma. E'tibor bering, yuklangan fayllar soni cheklangan. Har bir fayl jami 10 megabaytdan oshmasligi kerak. Yozgi maktabda qatnashish istagingizni sababini yozing. 300 ta belgigacha. O'zingizga qulay ishtirok davrini tanlang. Aloqa uchun telefon raqamingizni, ota-onangizning telefon raqamini hamda Telegram, kuchukcha username yoki raqam kiriting. Mos keladigan futbolka va kepka o'lchamini tanlang.